Tog'alar, YouTubechi tog'alar, YouTube'da ko'radigan tog'alarimiz juda ko'p bizani, bizni именно kuzatib boringlar. Yana bitta Shineray tayyor bo'lgan, umuman ekonomika, umuman unaqa narsa yo'q, чёткий bo'lgan lekin. Aytaman, pulni ishtirsang ham чёткий bo'ladi. Bitta ketdi, ko'ringlar, balandligi 185 bo'lgan tog'a. Mana momentlar полностью tikilgan. E'tibor bering, qoraga oq kombinatsiya bo'lgan. Koronalar qo'yib, gabarit chiroqlar qo'yilgan. Mana bunga ham bitta e'tibor beravering. Bu ham oq bo'lgan. Mana bunga e'tibor bersangiz, qora bo'lgan. Bu gaz 90 litrli, bu защита, bu gabarit chiroq, bu заправочный. Bittada bildingiz, tog'a, propan qo'yilgan. Xo'p, ketdik. Uzunligi standart qolgan. Orqa tomoniga keladigan bo'lsak, voy, zo'r, orqani qarang, furaga o'xshaydi lekin. Защита lari, болт гайка da, gabarit projektorlari bor. Orqaga shundoq solganingizni gup etib yonadi ko'zingizga. Xo'p, ko'ryapsizmi? Eton hech nima эконом bo'lgan, butun bo'lgan. Men ko'rib turibsiz, oynadan qarang. Salom. Mana. Ularni qarang, tog'a. Mana buni ham qarang, tog'a. Bitta bosasiz, отпечатка палец. Oppa, oppale. Mana. Bitta yopasiz, ketdi. Ha, yozuvlarni qarang. Ha, projektorni qarang, gabarit chiroq, аварийка ga ham ulab qo'yganmiz, eshik iladiganlari va boshqa. Xullas, tog'a, ko'rdingiz. Bitta like bilan kommentariyada qoldiring. Ishtir sanasangiz, bitta alo alo qilsangiz, viloyatdan kelib, man sizga zo'r qilib beraman. Salom.